Men har ustalar bilan qiladigan ishim yo'q. Men o'zimda rahbarim bor, o'zimda yuqori turuvchi idoram bor. Chin. Ustalar bilan yurak. Hujjatlar ko'rdim, kapitan. Yo'q. Mana ursanglar, uringlar. Ya, sizga. Qo'l qo'limni qayasanglar, qayringlar. Qo'l ko'tar bilamiz. Bo'lmasa noqonuniy harakat qilmanglar. Noqonuniy yuribsiz, hozir. Qonun nimaligini bilasizmi? Yo'q, bilmayman-da men. Bo'ldi, bo'lmasa qonunni buzmaysiz. Shaharga mumkin emas, urtomayor mamlak formaga yurish mumkin emas shaharga. Xo'p. Faqat dala deyapsiz-ku, dalaga berkitilganman siz, to'g'rimi? O'sha dala hududiga kiyish mumkin. Shaharga kategorik mumkin emas bu forma. Ha, bo'pti. Kategorik mumkin bo'lmasa bizni o'zimiz rahbarlarga yozma ravishda xat bering. Bergan bizga xat. Xat bering yozma ravishda. Mana meni udostoverenniyalarimni oldingiz, rasmga tushirdingiz. Familiyamni yozib, nachalnik udin nomiga xat bering, xizmat tekshiruv qiladiz. Men buyruq talabini buzgan bo'lsam, qonun talabini buzgan bo'lsam, menga chora ko'radigan nachalnik udin bor, maxsus inspeksiya bor. Sizda haqingiz yo'q, meni to'xtatib, komendaturaga olib. O'zingizni bosib oling, bizda o'zimizda rahbar bor, nachalnik milisa bor, nachalnik udin bor. Nachalnik milisani chaqirasizmi? Ichki ishlar vazirini chaqirasizmi? Sizda unday vakolat yo'q, aka. Vakolat doirasidan chetga chiqyapsiz siz. Jaloba qilmayman men. Men davlat himoyasidagi ichki ishlar xodimiman. Davlat himoyasidagi ichki ishlar xodimiman. Huquqshunoslik bo'yicha sizdan bilimli, lekin men bilmayotgan narsalar o'zim mashinasi. Sizdan ko'ra bilimliman. Ekanam o'tirib Mana men yana aytaman, men sizdan shuni prokuratura xodimi bilan suhbat qilaman. Meni savollarimga javob berolmaysiz birinchi. Ichki ishlar organlar to'g'risidagi qonun, ichki ishlar organlar to'g'risidagi qonunga ko'ra siz xodimni mana hammani oldida, fuqarolarni oldida xodimlaringiz bilan yo'lda to'sib kamsityapsiz. Kurashgan qayrilganchilik o'zingizda o'sha. Kurashgan qayrilganchilik o'zingizda.